Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga hozir qanday qilib Windows 8 ni aktivatsiya qilishni ko'rsataman. Avvalambor sizlarga Windows 8 ni aktivatsiya bo'lmaganligini ko'rsataman. Demak, buning uchun bu kompyuterni o'ng tarafini yozib, sustoga kiramiz. Demak, bu yerda aktivatsiya Windows degan bo'ladi. Demak, buning pastida sistema Windows ni aktivirovano deyapti. Demak, aktivatsiya bo'lmadi deyapti. Demak, aktivatsiya bo'lmaganda mana bu bunday programmani ochamiz. KMS Auto Pro degan. Buni papkasini ochdik va mana buni ochdik. Bu programmani men videoni mana shu videoni pastiga qo'yib qo'yaman. Demak, mana programmamiz ochildi va mana bu yerda aktivirovat Windows'ni bosamiz. Aktivatsiya deb turib, produkt uspешно aktivirovan deyapti. Demak, programma aktivatsiya bo'ldi deyapti Windows'imiz. Va buni chiqib ketishimiz mumkin. Va yana boshdan tekshirib ko'ramiz. Demak, mana ko'rib turganingizdek, aktivatsiya Windows bo'lmagan deyapti. Demak, ko'rishguncha xayr.